Hop, keyingisi Nexia 3. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi bu? Sotildi. Sotildi. Qanchaga? 2014. Kraskalar tozami? Xarajati yo'q mashinani? Telefon raqamingizni ayting. Ux, bu yerda Cobalt savdosi bo'lyapti menimcha. Cobalt savdosi bo'lyapti, aka. Aka, qancha savdo bo'lyapti? 7200 deyapti. 7200. Yil nechi ekan? Assalomu alaykum. Aka, Porsche sotildimi? Bular gap yo'q, aka. Shunga qilingan mashin. 4 eshik, torpeda, bagaj. Aha, gap yo'q. 4 eshik, torpeda, bagaj hammasi shunga qilingan. Bu kishinikimi? Bu kishinikimi? Eslardan chiqmasin, rozigrish qo'yganmiz. Rozigrishga Lacetti avtomobili va bundan tashqari 9 ta qimmatbaho sovg'alarimiz mavjud. Rozigrishga qatnashish shartlari juda ham oson. 1000 rubl yoki 140 ming so'm quyidagi kartaga, ya'ni Yozberbankka, Yoz kartaga tashlab yuborasiz. Va chekini quyidagi WhatsApp yoki Telegram raqamlari bo'ladi mana shu yerda. O'shandan bitta chekini screen qilib tashlasangiz agar rozigrish ishtirokchisiga aylanasiz va yaqin kunlarda rozigrishni o'tkazamiz. 400 ta bilet bo'ldi, lekin nimagadir ko'pchilik tushunmayaptimi yoki ishonmayaptimi? Do'stlar, hammasi ishonchli, hammasi toza, hammasi chiroyli o'yin bo'ladi. Xo'p, mana boshladik. Matiz avtomobili qani sotilibdimi, qaytdim. Assalomu alaykum. Qanday, Vektor Boyxonov? Zo'r, o'zingiz zo'rmisiz? Sotildimi bu? Yo, sotilmaydi. Sotilmaydi. Qanday bozorda narx-navo? Bozorda bugun chotki bo'ldi, savdo ham normal bo'ldi. Xudo xolasa, normal rolik bo'ladigan. Nasib bo'lsa albatta, xudo xolasa. Ishlaringizga omad. Laykalarni bosinglar, do'stlar. Bo'pti, salomat bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum. Boshliq sotildimi bu? Qaytyaptim. Ha, o'zingiznikimi? Mayli, sog' bo'ling. Xo'p, mana Nexia 2 avtomobilini so'raymiz. Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Zo'rmisizlar? Sotildimi aka bu? Ha. Qanchaga ketdi akajon? 5.5 ga oldingiz. Buyursin aka, tagidan shamol o'tavursin. Yili necha akajon? 2012. 2012. Kraskalar toza. Rahmat akajon, sog' bo'ling. 2012-yil mana top-toza. Derazani tushiring. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi bu? Qaytyapti. Qancha qildi bozor? Xo'p, xo'p, mayli, sog' bo'ling. Bozor chiqmabdi ekanlar bu kishi. Xo'p, mana bu yerda hozir bitta 90 nomerli Nexia 1 Daewoo rusumli avtomobil turibdi ekan. Qani so'rab ko'ramiz. Sotilibdimi yoki qaytyaptimi ekan? Agar qaytayotgan bo'lsa, bozor qancha narxda so'raymiz. Voh, signallarni qarang. Bir daqiqa. Assalomu alaykum. Boshliq sotildimi bu? Yo'q, endi sotilmoqchi. Endi sotilmoqchi. Qanchaga? 1800 deyapti. Hozir endi savdo qilib ko'ramiz. Hayrat ko'rmoqchiman. Ha, yaxshi. Yili necha ekan? 96 ekan. 96. Probeglari, kraskalari. Kraska bo'lgan deydi. Probegi 1000 ga o'tibdi. Gap yo'q. Savdolaringizni bersin. Lazbegus kanaldan. Sog' bo'ling, mayli. 3800 dedilar-a? Yaxshi, yaxshi. Mana Nexia 1 Daewoo. Hozir haydab ko'ramiz deyaptilar o'zlari ham eshitdinglar menimcha. Ux, bu yerda Cobalt savdosi bo'lyapti menimcha. Cobalt savdosi bo'lyaptimi, aka? Shunday pomoy. Pomoy shunda, ha? Qancha bo'la bilmaysiz? Ha, bir ko'ramiz hozir. Aka, qancha savdo bo'lyapti? 7200 deyapti. 7200. Yil necha ekan? 2013-yil. Mayda-mayda olganda bitta olganingiz yaxshimi? Kraskalar qanday? Mayda-mayda olsangiz bir nima ketadi? Bitta olsangiz 2 minutda 4 gram. Ha. Yaxshi, gap yo'q. Sizga minadigani ko'p. Bittasidan ko'proq. Ha, savdolarim bersin. Xo'p, mana yana bitta oppoq svet Nexia 1 Daewoo rusumli avtomobil. Assalomu alaykum. Amak, sotildimi bu? Qaytyapti. Qanchaga? Bozor qancha qildi? Bozor har narsa? Xo'p. Yil necha? 2001. Yaxshi, sog' bo'ling. Bozor har narsa qilyapti, deyaptilar menimcha. Hozirroq kayfiyatlari yo'q ekan. Xo'p, davom etamiz. Xo'p, mana Epic avtomobili. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi bu? Qaytyaptimi? Qancha qildi bozor? 8.5 yil necha? 11. To'xtang bitta. Telefon raqamingizni ayting, agar anaqa bo'ladigan bo'lsa, klientlar telefon qilishadi. Kerak emasmi? Xo'p, sog' bo'ling, savdoingiz bo'lsin. Yaxshi, avtomobilni sotish xohlamaydigan odam shunaqa sota olmaydi. Qani bu akaxonimizni to'xtatib ko'ramiz, hozir 30 nomerda. Assalomu alaykum, aka, sotildimi bu? Qaytyaptimi? Bozor qancha qildi, aka? 8200. 8200, yili necha? Lazbekus. 2011. Bo'l, telefon raqamingizni ayting, agar olmoqchi bo'lsa telefon qilishadi. 93-lik 724 0770. 0770. Kraskalar tozami?
Kapot kirildi. Aha, kapot kirildi. Rahmat sağ olun, savdo özü versin. Mana Spark. Assalomu alaykum. Aka sotildimi? Biroydi mashinasi. Ha, biroydikimi? Xo'p, sağ bo'ling, mayli. Xo'p, keyingisi Nexia 3. Assalomu alaykum. Aka sotildimi bu? Sotildi. Sotildi. Qanchaga? 7600. 7600. Yili necha? 19. 19. 37000 turgan. Kraskalar? Kraska yo'q. Yo'q, yo'q. Sağ bo'linglar, savdolaringiz bersin. Buyursin, tagidan shamol o'taversin. Yaxshi mana. 7600. Xo'p, oppoq Spark ravon. Assalomu alaykum. Sotildimi bu? Davay. Sotildimi? Ha. Qanchaga? 8700. Yili necha? 2020. Oq. Kraskalar? Kraska toza 5179. 5170 ta. Ya bo'ldi. Sog' bo'ling. Barakangizni bersin. Buyursin. Yaxshi ko'llagaman sizlar mana. Keyingi Spark. Aka sotildimi bu? Yo'q, qaytdi. Qanchadan? 6.5. 6.5. Yili necha buni? 19. Kraskalar qanaqa? Sog' bo'ling. Yaxshi, mana keyingi Spark. Bugun chota Sparklar ko'p. Oh, ana oppoq Spark. Assalomu alaykum. Boshliq sotildimi bu? Yo'q, qaytaryapti. Qaytaryapti. Qancha qildi bozor? 6.5. 6.5 yil necha? 17. Kraskalarimiz qanaqa ekan? Yo'q. Yo'q. Anaqa probikchi? 70 ta. Bo'ldi. Telefon raqamingizni ayting. 93lik 852 0767. Bozordan narxnavo qanday, brat? Bo'ladi, yaxshi. Mashin ko'p tushdi bugun. Menimcha tushsa kerak narxlar ham. Sog' bo'ling aka, savdoingiz bo'lsin. Telefon qilishadi. Assalomu alaykum aka, sotildimi bu? Mayli akajon, sog' bo'ling. Oh, Spark oppoq. Assalomu alaykum. Boshliq sotildimi? Qanchaga ketdi? 4900. 4900. Yili necha? 15. Kraskalar toza. Sog' bo'ling, buyursin. Yaxshi ko'llaganmingizlar mana. Oh. Trekker 666. O'tib ketib qoldi endi, probka bo'lmadi. Derazalar ham yopiq, havo ancha sovuq, to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Oh, mana Daewoo metal kasvet Nexia 1. Hozir bitta so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Sotildimi bu? Yo'q. Xo'p, sog' bo'ling. Kayfiyatlari yo'q ekan, yo'q deb ketdilar endi. Nima ham deymiz? Park chiqyapti. Qani bitta so'rab ko'ramiz, hozir sotilibdimi, qaytibdimi? Bir minut. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi bu? Yo'q. Qaytdimi? Qancha qildi aka bozor? Aytgani yo'q. Aytmadi, ha? Yili necha, xo'p? 16. 2016. Nechinchi pozitsiya bu? 3-yevro. 3-chi yevro pozitsiya. Probig nechta bo'lgan aka? 80 ta bo'libdi. 80 ta. Kraskalar tozami? Toza. Toza. Telefon raqamingizni aytsangiz, muxlislarimiz qo'ng'iroq qilishadi, olmoqchilar. 88lik. 900. 900. 90. Nechi? 90. 90. 22. 900 bo'lsin. Bo'ldi, 900, 90, 22. Sog' bo'ling aka, savdoingiz bo'lsin. Mana keyingi Spark. Uh, faralarini qarang. Assalomu alaykum. Boshliq sotildimi bu? Yo'q. Qaytyapti. Qancha qildi bozor? 4800. Necha? 4800. 4800. Yili necha? 2012. 2012. Qancha bo'lsa berib yuboramiz? 5000 bo'lsa beramiz. 5000 bo'lsa. Avtomat korobka. Gap yo'q. Kraskalar? Toza. Yili necha dedingiz? 2012. Bo'ldi. Telefon raqamingizni ayting. 779. 5674. Probig nechta bo'lgan, mak? 79. 5674. 5679. Bo'ldi. Sog' bo'ling, savdoingiz bo'lsin. Xo'p. Nexia 3 mana oppoq. Assalomu alaykum. Boshliq sotildimi bu? Qaytyapti. Qancha qildi bozor? Qilmadimi? Xo'p, sog' bo'ling. Uh. Mana kobrlar, qador terilib turishini qaranglar, qanaqa chiroyli holat. Mana. Bu yo'q ketdi mana Lacetti Gentra, Lacetti Gentra Nexia 3. Shunaqa gaplar. Do'stlar, sizlarga Avalon LTD saytini tavsiya etib qolaman. Ushbu saytda siz o'z pullaringizni investitsiya kiritishingiz mumkin bo'ladi. Sayt silkasi opsiyonida bo'ladi, opsiyondan o'tib kirsalar bo'ladi. Mana bemalol avval kamroq mablag'ni sizlar qo'yib ko'ringlar, avval ishlatib ko'rasizlar. Agar sizlarga foyda tegsa, bemalol ishlatib ko'rsalar bo'ladi. Xo'p, mana yo'limizdan har doimgidek kimdir chiqib qolardi. Bu safar mana shu Nexia 2 avtomobili chiqib qoldi. Metal kasvet Nexia 2.
Aka yil necha ekan buni? Xo'p, bismillah olib qaraylik-chi, mana 2015 yil X2 avtomobili. Dons 1.6 motor, gidravlik rul, kondisionerlar. Yaxshi, 2015 yil kraskalari qanday aka? Kraska yo'q. Metan, propan. Propan 4-chi pokoleniya. Kraskalari yo'q deyapti. Bu yoq hozirroq tosh tushgan ekan. Shinalarini ko'rsataylik-chi. Mana shinalar yaxshi. Yaxshi, senda bu 10 turlik, 10 turlik diska balon. Xo'p, bitta salonlarga e'tibor beramiz. Mana salonda super salon rezinla tashalgan. Probeg nechta bo'lgan aka? 88000. Ichidagi odamlarni ham ko'rsataylikmi? Mana bo'lni gap bo'lishi mumkin emas. Ichidagi odamlari bilan ko'rsatdik. Yaxshi odamlar deyishyapti. Xo'p, mana propan balon. Zapaska qayda aka? Balon balon kulish damkrat bor. Narxi qancha ekan? 6200. Qayerdagi ekan mashina? Oqdaryoning mashinasi mana 6200. Variantga ham beramizmi? Variantga yo'q, faqat naqd pul. Telefon raqami ayting aka. Telefon raqami ayting. Xo'p, xo'p. Hozir bitta qarab olib aytar ekanlar, ungacha sizlar mashinani bemalol tomosha qilib turinglar. 99lik 953 55 65 raqamlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Sog' bo'ling aka. Xo'p, mana oppoq svet Nexia 1 Daewoo ismli avtomobilni ko'ramiz. Hozir bitta so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Boshliq sotildimi bu? Sotildi. Qanchaga aka? 5000. 5000 ga. Yili necha? 2008. Gap yo'q aka. Sog' bo'linglar, buyursin. Yaxshi kunlarga minglar mana. 2008 ekan yili. 5 5 5. Bu mu? Ha. Nexia 2. Nexia 2. Xo'p, men oldi tomondan o'taylik buni. Mayli, yopib qo'ysangiz ham, mana shundoq turaversa ham bo'ladi aka. Xo'p, mana akamiz iltimoslariga binoan oppoq svet Nexia 2 avtomobilni. Xo'p bo'ladi aka, mana oppoq svet Nexia 2 avtomobilni obzor qilishni boshladik. Xo'p, 2012 yil gidravlik rul, kondisionerlar bilan birgalikda 1.6 dons motor. Metan 4-chi pokoleniya. Yo'q, 3-mi? 3-chi pokoleniya. 3-chi pokoleniya. 100 talik. Yaxshi. Kraskalari qanaqa ekan? Yo'q-yo'g'iga bor. Kraskalar yo'q-yo'g'iga bor. Kamroqmi? Ha, 60% kraska bor deyaptilar. 10 turlik diska balon. Balon sostenasi yaxshi holatda turibdi ekan. Xo'p, salonni ko'rsatamiz. Mana super salon, rezinla tashalgan. Chexollar yaxshi. Probeg nechta bo'ldi aka? 440 bo'lgan probeg. Bitta orqani ochaylik. Bosib yuboraymi aka? Mana orqani ham ochib oldik. 100 talik metan balon. Zapaskalar yaxshi holatda, balon kulish damkrat bor. Yaxshi. Qayerdagi aka mashina? Selski. Selski, Samarqand shahar Selski. Narxi qancha ekan aka endi buni? 4.5 deyapsiz. Yaxshi. Yana kelishtirib beramiz. Variant keyin beramiz, ha? Bo'ldi. Telefon raqam 298 98lik 273 11 58 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Aka, sog' bo'ling, savdoingiz bersin. Xo'p, bundan keyingi aka xonimiz buni ham obzor qiling deb aytdilar. Xo'p, mana Olcha Svet Daewoo Nexia 1 avtomobili. Assalomu alaykum. Tak, yili 2006 mi 8 mi? 2008 yil. 4-chi pokoleniya metan qo'yilgan ekan. Gidravlik rul, kondisionerlar bilan birgalikda. Bu Sons. Sons. Sons tramvaylar, Sons motor, yaxshi. Nomerdami aka? Mana nomer 402 30 bilan Samarqanddan bitadi dokumentatsiyasi. 10 turli diska balon. Sostenasi yaxshi holatda. Kraskalar qanaqa ekan aka? Radnoy kraska. Tegmaganmi? Detal almashmagan, ha? Yaxshi. Mana salonlar ko'rib, super salon. O. Yaxshi. Mana chexollar qilingan. Probegni ko'rsataylik. Probeg 109. Bir kurukmi aka? Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Bir kuruk. Qani? Orqani ham ochib ko'rsak bo'ladi, ha? Nechtali bu?
80 TL metan balon. Zapas kalay. Yaxshi holatda turibdi. Balon qaraytirgichlari bilan deyaptilar. Gap yo'q aka. Chunka qilingan mashin. Aha, gap yo'q. To'rtta eshik, torpeda, bagaj hammasi chunka qilingan. Bu kishinikimi? Bu kishinikimi? Salom bor. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Salomlaringiz bo'lsa bemalol. Ayt rahmat. Ayt. Rahmatulloh akaga salom aytibdilar. Aka, xo'p, qarang. Qayerda ekan mashin? Samarqand Katta Qo'rg'on. Samarqand Katta Qo'rg'on. Zemlaga ekanlar, kelishtirib berasiz. Bo'l, narxi qancha? 5300 deyapti. 5300 yana kelishtirib beradilar bizdan podpisiklarimizga. Bu ularga telefon raqamini ayting, variantga ham beramiz faqat. Aha. 99 lik. 99 lik. 3-0. 3-0. 98-2-3 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar, mana chiroyli qilib kelishtirib beradilar. Sog' bo'linglar aka. Yo'q, yo'q. Xo'p, mana boshlari yana. Aka, assalomu alaykum. Sotildimi bu? Yo'q. Qaytdi. Qancha qildi bozor? 3.5. Yil necha? Necha? 11 mi? Telefon raqami ayting. 531 7680. Kodichi? 91. Kraskalar tozami? Toza. Bozor qancha qildi o'zi? 3.5. Sog' bo'ling, savdolaringiz bo'lsin, telefon qilishadi nasib bo'lsa. Xo'p, mana Box Park. Assalomu alaykum. Kapotingiz ham ochiq qolib ketdi-da. Bitta shuni yopib boraylik. Yes. Assalomu alaykum. Boshliq sotildimi bu? Ha, sotildi. Qanchaga ketdi? 5300. 5300ga. Yili necha? 2014. Probeg nechta? Probeg 75. 75da. Kraskalar toza. Kraskalar toza. Gap yo'q. Sog' bo'ling, buyursin. Tagidan shamol o'taversin. Sog' bo'ling. Derazadan oching. Gap yo'q. Xo'p, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Sotildimi aka bu? Yo'q, yo'q. Qaytyapti. Qancha qildi bozor? 5000. 5000 qildi. Yili necha? 2011 avtomat. 2011 avtomat. Probeg? Probeg 170. 170. Telefon raqam? 91. 528-0674. Sog' bo'ling, telefon qilishadi. Aka, kapot ochiq qolib ketdi-da. U shunaqami yoki? Bo'ldi, yes. Aka, assalomu alaykum. Sotildimi bu? Yo'q. Qaytyapti. 3.5 dan qaytdi. Yil necha? 10. Telefon raqam? 97 lik. 926. 0169. Qancha bo'lsa beramiz? 6 bo'lsa 90. Xo'p, telefon qilib gaplashaverasizlar. Sog' bo'ling. 3.5 dan o'tkazaverasizlar-da baribir. Assalomu alaykum. Sotildimi bu? Yo'q. Qancha qildi bozor? 3700. Yil necha? 11. 11. Narx-navo qanday bozorda? Normalmi? Xo'p, sog' bo'ling. Voh, Jiguli. Aka, assalomu alaykum. Sotildimi aka bu? Yo'q, yo'q. Qancha qildi bozor aka? Sotishga chiqdi. Ha, sotishga emasmi? Narx-navo qanaqa ekan? Xo'p, akajon, gap yo'q, sog' bo'ling. Xo'p, mana Mokri Spark. Qani, Nexia ekan, to'xtataylik-chi. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi? Qancha qildi bozor? 5.5. Yil necha? 2014. Kraskalar tozami? Xarajati yo'q mashin? Telefon raqamingizni ayting. Bo'yamay turasizmi? Sog' bo'ling. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q, mayli. Xo'p. Qo'lim ko'tardilar, biz ham ko'tardik. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi bu? Yo'q, yo'q. Qancha qildi aka? 38. Yil necha? 2015? 11. Sog' bo'ling aka, rahmat. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi? Yo'q, sotilmadi ekan. Assalomu alaykum. Aka, Porte sotildimi? Qancha qildi aka bozor? 11800. Yil necha? 10. Telefon raqam? 93723000001. Telefon qilishadi. Qancha bo'lsa beramiz? 12. Sog' bo'ling. Aka, kapot ochiq qolib ketdi-da. Sog' bo'ling akajon. Gap yo'q, xo'p. Xo'p, mana Damaslar kelyapti qatorlashib, orqasidan Mers kelyapti. Qani bir so'raymiz hozir, mana bu yashil Damasni o'tatib olsak. Aka, bir minut. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi? Qanchaga? 40. Yili necha?
Gel yok, sağ olayım, buyursun. 2001 yıl 40'a gitti. Selamun aleyküm, boşluk satıldı mı bu? Kança kaldı bu? 9 yılı ne etti? 2007. Kança bu sefer amız? Ayetin, kança bu sefer amız? 9200. Silfo rakamı ayetin. 99 lik 045 49 22 Moşunda bitti karakteristikası ayıp gittin böyle. Probek, kraska. Kraska stoza. Aha, probek ne işte bugün? Probek çok çok bugün. Sağ olun. Sağ olun, özür versin. Aka damas satıldı mı? Satılmaptı da. Hu, bana damas geliyaptı. Hani satılıptı mı? Kaysıptı mı? Bir sorak koramız. Bir minut. Selamünaleyküm, aka satıldı mı bu? Kayıttı mı? Kaç kaldı bozor aka? 44. 44, yıl neçe? 2006. 2006, kraskalar? Kraskalar da kilosunu arka. Aha, kirli, orta kirli. Şunarlı. Telefon rakam? 99. 99'lik? 312. 64-49. Kaç bu sefer varamız? 4.5. 4.5. Sağ olun aka, savdolarınızı versin. Oh. Toxtatayım. Selamun aleyküm. Aka satıldı mı bu? Yok, kaytdı. Kaytdı. Qancha qildi bozor? 17.5. 17.5. Sağ bo'ling. Serozni akalarimizga har doimgidek o'sha gap deymiz. Ux. Kaskadyorlar. Vo, qana bitta Jiguli to'xtatamiz. Selamun aleyküm. Aka satıldı mı bu? Kaytdı mı? Qancha qildi aka bozor? 2000 qildim, bermadingiz. Yili nechchi buni? 90-chi yil. Qancha bo'lsa beramiz? 2200. Bo'ldi. Telefon raqam? 99lik 676 9274. Metan bor. Kraskalar? Yo'q. Yo'q. Serozni. Sog' bo'ling aka, savdolaringiz bo'lsin. Telefon qilishadi. Mana dostlar, hozir Samarqand Moshin bozorimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Xuddi shunday sotilgan, qaytgan video rolikimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Mana bir aka xonimizni hozir Moshin bozoridan to'xtatib, shahargacha mana shu Spark avtomobiliga minib oldim. Bu aka sotildimi, qaytdimi bu? Qaytdi. Qaytdi. Qancha qildi bozor? 4600. 4600 qildi. Yili nechchi? 14. 2014-yil Spark. Nechinchi pozitsiya bu aka? Birinci pozisi. Birinci pozisi Euromotor. Euromotor, yaxşı. Probek neçte bugün eken? 79. 79 miydi? Qarib 80 miydi de xoslablas eken? Yaxşı, qancha bo'lsa beramiz aka buni? Oxirini 4900 bo'lsa berib yuboramiz, ha? Yana bir o'ylab ko'ramiz, ha? Balki telefon qilsa bir jon jahdi bilan. Ha, bo'ldi akajon, telefon raqamingizni ayting. 94lik 282 94-91 Qanaqa diskka balon qo'yilgan o'zi? Mana ke, nima desam? Nechilik? 13-14 ma deyaptilar. 14 diskka. Aha, 14 diskka. Yaxshi, video registratorlar o'rnatilgan ekan, ha? Yana qo'shimcha nima jihozlar qilgansiz aka? Mejigar pultlari bor. Yaxshi. Aha, kalonkalar keyin o'tib yaptilar, ma'lum qiz. Oh, metan gaz 4-chi pakali. Kraska yo'q, ha? Kraska bor. Qayerda aka? Krilovda bor, bir-ikkita petna oldi, strashinlar bor. Shunarli, bir-ikkita petnolari bor faqat deyapti Krilovda. Yaxshi, detal almashmaganmi? Yo'q. Almashmagan. Moshinda xarajati yo'q, to'g'rimi? Yaxshi aka. Faqat mana shu kerak. Bo'l. Telefon raqamingiz yana bir marta ayting. 94lik 282 94-91 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Spark avtomobiliga qiziqqanlar. Sog' bo'ling.